Qaymiz. Demak, birinchi savol bizga aytibdi C57 H98 O6 bo'lgan 2 mol yog' necha mol yodni biriktirib oladi debdi. Demak, 2 mol ekan. Yog' qachon yodni biriktirishi mumkin? Qachon tarkibida qo'sh bog'i bo'lsa biriktirishi mumkin. Bilamiz, xo'sh, yog'larni umumiy formulasi mana shu holatda edi mana. Mana shu holatda edi, bu yerda mana radikallar bo'laydi. Yo'q, demak radikallari agar tuyinmagan bo'lsa biriktirish mumkin. Agar bitta qo'shbog'i bo'lsa, ularning o'rtasi bir molni biriktiradi. Ikkita qo'shbog'i bo'lsa, 2 molni, uchta qo'shbog'i bo'lsa, 3 molini biriktirishi mumkin. Endi mana bu umumiy formula qaysi umumiy formulaga mos keladi? Birinchi shuni topishimiz kerak. Radikalni o'rniga etilnimi, metilnimi qo'yib, yog'larni umumiy formulasi hosil qilib olib ishlashimiz mumkin yoki shu formulaga qaysi radikal to'g'ri keladi shuni topsak ham bo'ladi. Umumiy formulani hosil qilib topib olgan qulayroq. Agar shu yerdan radikalni joyiga etilnani qo'yib chiqsak, mana radikalni joyiga etilnani qo'yib chiqadigan bo'lsak bu uglerodlarning umumiy soni sanaymiz. Xo'sh, 3ta uglerod, 3ta uglerod. 6ta uglerod bo'libdi. Xo'sh, bu yerda ham 6ta uglerod bor. Demak, jami uglerodlar nechta bo'ldi? 10. Xo'sh, u yoqda 6, ha, 6, 12ta bo'libdi. Vodorodlar. Demak, sanaymiz, bu yerda mana 5ta vodorod bor. Bu yerda 15ta. 20ta vodorod bo'libdi. Kislorodlar har doimgidek 6ta bo'libdi. Endi shu qaysi umumiy formulaga to'g'ri keladi shuni topamiz. Bu agar CN bo'lsa, H2N bo'lsa, o'zi 24 bo'laydi. Minus 4, 6 bo'lay ekan. Demak, bu CNH2N minus 4 ekan. Yaxshi. Endi o'zi asli CNH2N minus 4 bo'lsa, unga tashlaymiz. C57, H57 ko'paytirilgan 2. Bo'libdi. Endi javobi bizaga 98 chiqishi kerak. Mana agar 57 ni mana 2 ga ko'paytirsak, 57 ko'paytirilgan 2. 114 bo'lay ekan. 114 tayyorilgan 98. Demak, bu yerda CNH2N minus 16 O6 bo'libdi. O'sha umumiy formulasidan nechtaga chekingan? Nechta vodorodga kam topamiz shuni. Bu albatta 12ta vodorod bo'libdi. Chunki 12 plus 4 degani bu. 12ta vodorod degani bu 6ta qo'shbog'i bor degani bu. 6ta qo'shbog' degani. Bu degani mana shuni yog'ni mana 1 moli 6 mol yodni biriktirishi mumkin degani. 1 moli 6 molni biriktiradi. Bizga necha mol degan? 2 moli qanchasini biriktiradi desa 12 mol bo'ladi. Demak, 12 moli V javob ekan. V javob. Agar radikalni shuni qo'yib ko'radigan bo'lsak, qaysi biri shunga mos keladi deb umumiy formula bilan ketishimiz kerak. Mana o'sha hozirgi yog'ni umumiy formulasini qaytadan yozamiz. Va mana shu holatda nechta uglerod bo'libdi, hisoblaymiz mana. Shu holatda 6ta uglerod bo'libdi. Bu yerda nechta uglerod bor? 57ta uglerod bor. Demak, 57 dan 6 ni ayiramiz. 57 dan 6 ni ayirsak 51 qoladi. 51 ni taxminiy mana 3 ga bo'ladigan bo'lsak 17 tadan nima to'g'ri kelar ekan? Uglerod to'g'ri kelar ekan. C17 ekan. Yaxshi. Endi bittasiga H35 qo'yib ko'ramiz. Agar ikkinchisiga ham 35 ni qo'ysak, 35 ga 35 ni qo'ysak, bu bizaga 70 bo'ladi. 98 ni 70 ni ayirsak 28 bo'ladi masalan. Yoki kamaytirib ko'ramiz. Qolganlarini ham mana nimalarini, vodorodlarini kamaytirib ko'ramiz. Masalan mana buni C17 H33 qilamiz. Buni ham C17, bunisini H31 qilamiz masalan. Ana endi hisoblaymiz. 98 ayrilgan 33 ayrilgan 31. 5 ayrilgan 5 ham bor, to'g'ri. Ayrilgan 5. 29 qoldi mana. Masalan, mana shu yog' ekan bizaga. Demak, bu bittasi oling
bittasi linol, unisi linoleindan hosil bo'lgan ekan. Oleinda nechta qo'shbog' bor desa, bitta. Linolda 2ta, 3ta bo'ldi umumiy. Linoleinda 3ta. 3ga 3 6 bo'ladi. Bu demak 6 mol yodni biriktiradi mana. Bu yog'ini demak davom ettirish hojati yo'q. Mana bir kishi reaksiyasi boradi. Yana hozirgidek mana 1 ga 6, 2 ga qancha desak 12 bo'ladi. Buni qilib hisoblasak ham bo'ladi. Aynan mana bu. Aynan mana bu narsa bo'lish shart emas. Bu bittasi 35 lik bo'lib turib, buni 29 lik bo'lsa ham bo'ladi. Farqi yo'q. Demak, ikkinchisiga de javob bo'lay ekan. Davom etamiz. Uchinchisi. 4 malyarli 500 ml natriy xlorid eritmasiga 200 ml suv bug'latildi. 5 malyarli eritma hosil bo'ldi. Ushbu jarayonda ajralgan cho'kmaning miqdorini toping molda debdi. Eritma zichligi o'zgarmagan deb hisoblang. Yaxshi. Natriy xlorid eritmasida dastlabki natriy xloridning moli qancha edi? Mana. Xo'sh, 4 ko'paytirilgan 0.5, ya'ni 2 mol edi. 2 mol. Lekin bu tuyingan eritma bu. Bu tuyingan eritma. Tuyingan eritma bo'lmasa natriy xlorid cho'kmaga tushmaydi. Tuyingan eritmadan suvni bug'latsak, demak, tuz ham cho'kadi. Bu yerdan 2 mol edi. Keyingi moli ham 2 mol deyishgani endi haqqimiz yo'q. Mana bu N1 bo'lsa, N2 ni ham 2 mol deyishga haqqimiz yo'q. Bu xato bo'ladi, sababi bu yerda kamayish ketgan. Qanchagadir kamaygan, chunki suv bug'latilgandan keyin cho'kma tushgan. Qanchagadir kamaygan, X molga kamaygan masalan. Yaxshi. Dastlabki hajm qancha edi? Birinchi hajm 0.5 litr edi. 0.5 litr. Keyingi hajm qancha bo'ldi? Keyingi hajm 200 ml bug'latildi deb aytgan ekan mana. 200 ml suv bug'latilsa qancha qoladi? 300 ml qoladi. Bu 0.3 litr degani. Yaxshi. Malyarligi nechchi? 5 malyarli ekan. Xo'sh, mana shu ikkinchi ma'lumotdan biz nimani topsak bo'ladi? Ikkinchi ma'lumotlardan biz molni topsak bo'ladi. Umumiyanda malyarlini topishimiz uchun, ya'ni 5 ni biz topishimiz uchun 2 minus x ni bo'lamiz 0.3 ga. Shuni ishlaydigan bo'lsak, 5 ni 0.3 ga ko'paytiramiz, 1.5 2 minus x. X tenglik 0.5 mol. Demak, 0.5 mol cho'kmaga tushgan. To'g'ri. 0.5 mol cho'kmaga tushgan. Ushbu jarayonda ajralgan cho'kma miqdorini toping. O'zi faqat cho'kma so'ralgan ekan, 0.5 mol ekan. Qaysi javob ekan? V javob bo'ldi. Demak, 4-chisiga o'tamiz. 4-chisi 2 mol is gazi qo'shilgan bitta kislorod hosil bo'ladi. 2ta CO2 ekan. Muvozanat holatida aytilgan idishda umumiy bosim 1.4 atm aytilgan hajm bor bizaga. Demak, bizaga so'ralgan narsa Kp qiymatini toping. Yaxshi. Uchta gaz bor. Uchta gaz bor. Hajmi ulush bilan parsial bosim bir-biriga to'g'ri proporsional bo'ladi. Mana qaysi gazlar bor? Bizaga bor, birinchi berilgan CO. CO'ni 1.2 mol degan. Bizaga keyingisi kislorod. Kislorodni aytgan 0.6 mol deb. 2.4 mol degan CO2 ni. CO2 2.4 mol. Mana shu berilgan mollari bilan har birini o'zini bosimi bir-biriga to'g'ri proporsional bo'ladi. 1.2 qo'shilgan 0.6. 1.8, 1.8 ga 2.4 ni qo'shamiz. 4.2. Mana shu umumiy mol 4.2 bo'lganda qanchadandir moldan bo'lsa, bizaga umumiy bosim 1.4 atm bo'lganda qanchadan deb har birini o'ziga to'g'ri keladigan bosimini topishimiz mumkin bu yerdan. Xo'sh, demak,
Birinchisi mana 1/2 ko'paytirilgan 1/4 bo'lingan 4/2 0/4 ekan. İkincisi 0/2 ekan. Demak, uchinchisi 0/8 ekan. Yaxshi. Ana endi. Xo'sh, bu yerdan bosim berilganda, bosim berilganda muvozanat konstantasi bu kp edi. CO2 ni topishimiz uchun shuni kvadrati, CO ni topishimiz uchun kvadrati, kislorodni esa birinchisi bo'ldi mana. CO2 0.8 edi, shuni kvadrati, CO 0.4 edi, kvadrati, kislorod 0.2 edi, birinchisi. 0.8 ko'paytirilgan 0.8 0.64 bo'ladi. Buni bo'lamiz 0.4 ko'paytirilgan 0.4 ko'paytirilgan 0.2 ga. Demak, 20 kelib chiqar ekan. Birligi nima bo'ladi desa, birligi ATM bo'ladi. Yo, ATM -1 bo'ladi birligi. Nimaga ATM -1 bo'ladi birligi? E'tibor beramiz. Chunki yuqoriga ATM kvadrati, pastga ATM ni uchinchisi. Bu yerdan ATM ni 1 taqsim ATM qoladi, ATM -1 degani mana. Birligini ham so'rasa. Xo'sh, demak, qaysi javob ekan 20 bo'lsa? V javob ekan. 4-chi masala edi bu. Beshinchi masala alyuminiy atomining bosh kvant soni. Beshinchi masala alyuminiy atomining bosh kvant soni n teng 3 bo'lgan +1/2 spinli, ya'ni yuqoriga qaragan degani bu +1/2 spinli elektronni quyidagi orbitallardan qaysi birida harakatlanishi mumkin debdi. Alyuminiyning elektron formulasini yozamiz. Alyuminiy 3 bilan tugaydigan holatini 3s2 3p 1 bo'ladi. Ha, bu yerga e'tibor qilsak, gantelsimon orbital bu. Gantelsimon orbital bu p orbital degani. Yaxshi. Esga olamiz, p orbitalni yacheykalarini yozamiz mana. Px, py, pz edi. Ya'ni x o'qi bo'yicha joylashishi mumkin mana bunday mana yoki y o'qi bo'yicha joylashishi mumkin yoki z o'qi bo'yicha joylashishi mumkin. Birinchisini mana px deymiz va mana shu yerda joylashishi mumkin faqat chunki yuqoriga qarab o'tiradi haqiqatda. Ana shu yerda joylashgan bo'ladi. Py ga z ga alyuminiyga joylashmaydi. Bera qaysi birda harakatlanishi mumkin degan. Qo'zg'algan holat haqida gapirmagan lekin alyuminiy atomini degan. Qo'zg'algan holat bo'lsa y ham bo'lishi mumkin. Bu yerda faqat x bo'lishi mumkin. 2 ni o'zi bo'ladi. A javob bo'ladi. Mana. Xo'sh. Mana bu birinchi katakcha qaysini ifoda etar ekan mana? X ni ifoda etadi. Mana bu katakcha yacheyka y ni ifoda etadi. A bunisi esa z ni ifoda etadi. Demak, bizada faqat x ga joylashishi mumkin qo'zg'almagan holatda. Ha, shu uchun faqat shu holatni oldik. 6-chisi. Spirt qaynash temperaturasi 78, suvni qaynash temperaturasi u qanday agregat holatda bo'ladi? Suvni qaynashi 100, demak gaz bo'ladi. Gaz agregat holatda bo'ladi, ya'ni A javob bo'ldi. 7-chisi. Oltin gugurt qo'shilgan. Nitrat kislota hosil bo'ladi. Sulfat kislota, NO2 va suv. Xo'sh, bu yerda yuqoridagi reaksiyaning molekulyar to'la ion va qisqa ionli tenglamalarida koeffitsentlar yig'indisini hisoblang. A ekan, B esa reaksiya kirishgan va hosil bo'lgan kislotalarning massa farqi 56 bo'lsa ajralgan NO2 miqdorini toping debdi. Yaxshi, bu yerda kislotali sharoitda reaksiya borganligini ham inobatga olishimiz kerak. Oltin gugurt
Elektron balans usulda tenglashtirishimiz mumkin, ion balans usulda tenglashtirishimiz mumkin. Ion balans usulda tenglashtiraman. Oltin gugurt sulfat anion nosil qilibdi, mana qaranglar. Oltin gugurt sulfat anion nosil qildim. Demak, 4 ta kislorod borligi uchun chap tomonga 4 ta suv qo'shamiz. 8 ta vodorod bo'ldi, o'ng tomonga 8 ta vodorod kationni qo'shamiz. Shunda xo'sh, oltin gugurt 0, modda bo'lganligi uchun suv modda bo'lganligi uchun 0 bo'ldi. Bu yerda 2 ta minus bor, 8 ta plus bor. Qo'shadigan bo'lsak 6 ta plus qoladi. Demak, 6 ta elektron chiqib ketgan. Keyingisi nitrat anioni NO ga o'tgan. NO2 deyilganmi? Ha, NO2 ga o'tgan ekan. Demak, o'ng tomonda bitta suv qo'shamiz, sababi kislorodlarni tenglashtirish kerak. Ha, bu yerdan 2 ta vodorod borligi uchun chapda 2 ta H+ qo'shamiz. Moddalar 0. Xo'sh, bu yoqda 2 ta plus, bitta minus qo'shsak bitta plus bo'ldi. Uni 0 qilish uchun bitta elektron qo'shish kerak. Demak, xo'sh, 6 ga 1 bo'ldi. Ana endi strelkadan, mana shu strelkadan xo'sh, chap tomonni alohida, o'ng tomonni alohida yozamiz. Qisqaroq ekvallarni qisqartiramiz. To'liq ion balans usulida ketamiz. Xo'sh. Bunda 1 bitta oltin gugurt, 4 ta suv, 6 ta NO3 minus, 12 ta H+ plus, bit chap tomon yozib bo'lindi mana. NO3 ga 6 ta yozganim sabab 6 ta 6 turibdi mana bu yoqda. Endi sulfatni yozamiz bitta, mana SO4 2 minus bitta, 8 ta H+ plus, 6 ta NO2 moddasi, 6 ta suv moddasi. Qisqaradigani bormi ko'ramiz. Qisqaradigani bor ekan, bu yerda 4 ta suv, 6 ta suv. Demak, 6 ta suv, 2 ta suv qoladi. 2 ta suv qolar ekan. Xo'sh, ana endi bu yoqda mana vodorod 12 ta, 8 ta 4 ta vodorod qolar ekan. Qaytadan yozamiz ana endi. Oltin gugurt, endi qisqa ionlisini. Oltin gugurt 4 ta suv. Ha, 4 ta suv qisqarib ketuvdi, ha? 4 ta suv qisqarib ketuvdi. Oltin gugurt 6 ta NO3 minus 4 ta H+ plus sulfat SO4 2 minus. Hozir teparoqqa chiqaraylik buni. Xo'sh, 8 ta 8 ta demak. Yo, vodorod qisqarib ketuvdi. 6 ta NO2 qo'shilgan 2 ta suv bo'ldi. Yaxshi. Mana bu qisqa yo'l tenglamasi bo'ldi. Nechta qatnashdi qisqa ionli? Bu yerda aytgan yuqoridagi reaksiyaning molekulyar to'la ionli qisqa ionli tenglamasida koeffitsientlar yig'indisini toping debdi. Yaxshi. Endi qay molekulyarni ham yozib olamiz. Molekulyarni ham qaytadan yozamiz. Demak, nechta oltin gugurt bo'lgan ekan? Bittami? Nechta nitrat bo'lar ekan? 6 ta nitrat kislota bo'lar ekan. Xo'sh. Endi sulfatlar nechta ekan? Bitta sulfat ekan. 6 ta NO2 ekan, 2 ta suv ekan. Yaxshi. Molekulyar tenglamada koeffitsientlar yig'indisi necha bo'ldi? 7 8 8 ga 8 16 ta bo'ldi. Qisqa ionli tenglamada koeffitsientlar yig'indisi necha bo'ldi? 1 6 4 bera 11 12 12 ga keyin 8 20. To'la ionli tenglamada necha edi? Hammasini qo'shib chiqamiz. To'la ionli tenglamada necha edi? Xo'sh, molekulyar tenglamani yozamiz. Molekulyar tenglamani yozdik, ana endi shu yerdan o'zi shu yerdan qaytdan mana ionlarga ajratib yozamiz. 6 ta H+ 6 ta NO3- 2 ta H+ 1 ta SO4 2- 6 ta NO2 va 2 ta suv. Ana endi qo'shib chiqamiz bular. Bular nechta bo'ldi? 13, 13 ga 2 15, 16, 16 ga 6 22, 22, 24 bo'ldi mana. Endi qo'shamiz hammasini. Xo'sh, hammasini qo'shsak 60 bo'ldi. Yaxshi.
60 nollik. Keyingi shartda reaksiya kirishgan va hosil bo'lgan kislotalarning massa farqi 56 bo'lsa, ajralga NO2 ni toping. Yaxshi. Ana shu koeffitsientlarni tepadagi reaksiyaga ko'chirib qo'yamiz. 1 6 1 6 2. Endi masalaga aytgan reaksiya kirishgan va hosil bo'lgan kislotalarning massa farqi. Reaksiya kirishgan kislotaning massasini hisoblaymiz. 6 mol nitrat kislotasini topamiz. 6 ko'paytirilgan 63 ayrilgan 20 98. Necha ekan farqi? 280 ni beray ekan mana. 280 farq bo'lganda 6 mol NO ajralibdi. Bizaga 56 degan farqni qancha bo'ladi? 1.2 mol ekan. Demak, to'g'ri javoblar 60 ga 1.2 degan javob bo'ladi. 60 ga 1.2. Qaysi javob? V javob ekan. Oltin gugurt nima uchun dissotsiyalanmasdan yozildi? Chunki oltin gugurt dissotsiyalanmaydi, atom holatida qolaveradi. Nitroksida kuchli elektrolit mana dissotsiyalab yozdik. Sulfoksida kuchli elektrolit dissotsiyalab yozdik. NO2 gaz modda dissotsiyalanmaydi suvda. Mana o'zini yozdik. Suv kuchsiz elektrolit dissotsiyalanmaydi, o'zini yozdik. Va to'liq ionli tenglamasi bo'ldi mana. Va mana shu narsani yig'indisi 24. Qisqartirgandan so'ng 16 bo'ldi. Biza bu usul bilan kelib qisqartirib farqi yo'q uni. Xo'sh, qisqartirgandan keyin 20 bo'ldi. Molekulyar tenglamada 16 bo'ldi. Hammasini yig'indisi keyin 60 bo'ldi. Keyingisi 8-chisi. ml alkan yondirilsa hajm 450 ga ortdi. 450 ml ga ortdi. Hosil bo'lgan CO2 hajmi ortgan kislorddan 1000 ml ga ko'p bo'lsa, dastlabki aralashma hajmi necha ml? O'lchashlar bir zo'ngrasida bajarilsin. Suvni ham bug' deb olish kerak demak. Alkan 1.5 N plus 0.5 kislorod, N ta karbonat angidrid, N plus 1 suv ekan. Demak 300 alkan yondirilibdi. Hajm 450 ga ortibdi. Hosil bo'lgan CO2 hajmi debdi. Ortgan kislaroddan 1000 ml'ga ko'p bo'lsa. Reaksiya kirishgan kislorod 300 ni 1.5 ga ko'paytiramiz. 450 N qo'shilgan 150 bo'ladi. 300 ni N ga ko'paytiramiz. 300 N bo'ladi. Suv 300 N qo'shilgan 300 bo'ladi mana. Bizaga aytgan hosil bo'lgan CO2 hajmi ortiqcha qolgan kislorddan 1000 ml'ga ko'p debdi. Demak, mana bu yerda ortiqcha qolgan kislorodni 300 N minus 1000 desak bo'lar ekan. Xo'sh, yana bitta shart 450 ml'ga o'tdi. Hajm 450 ga ortibdi. Yaxshi. Dastlabki hajmni hammasini qo'shib olish kerak. Dastlabki hajmni hammasini qo'shib olamiz. Keyingi hajmni ham xuddi shunday qo'shib olamiz va orasidagi farqni topamiz keyin. Mana. Xo'sh, birinchi sonlarni qo'shamiz. 300 qo'shilgan 150, 450 qo'shilgan minus 1000. Minus 550. 450 ga 300 ni qo'shamiz. 750. Demak 750 minus 750 n minus 550 da yaxshi. Xo'sh, bunga mana 300N, 300N, 300N. 900N. Xo'sh, bu minus -700 ha? -700. Yaxshi.
450 ga ortdi dedim. Demak, o'ng tomoni kattaroq ekanligi ko'rinib turibdi-da. Demak, chap tomoniga agar biz 450 ni qo'ysak va tenglik qo'ysak bo'ladi. Shunda 750 ga ham 900 ham. 750 bu yoq tomonga o'tadi, ayirsak 150 n qoldi. Bu minus 550 plus 450 bu minus 100 bo'ladi. Minus 100 bu yoq tomonga o'tsa plus 600 bo'lsa necha bo'ladi? 600 n tenglik 4 ekan. Dastlabki aralashma hajmi necha mililitr? Dastlabki aralashma hajmi necha mililitr? Yaxshi. Dastlabki aralashma hajmi mana shu 750 ko'paytirilgan 4 ayrilgan 550. Demak 750 ko'paytirilgan 4 ayrilgan 550. 2450 ekan. Ajoyib. Hosil bo'lgan, demak 9-chi savol, hosil bo'lgan qaysi modda molekulasida? Demak, SPH orbital mavjud debdi. SPH gibridlangan atom. Xo'sh, endi chumoli kislota birinchisi qo'shilgan kumush oksidining ammiakli eritmasi. Hosil bo'ladi bu yerda karbonat, angidrid, kumush va suv. Endi bu yerda X modda deb aytgan karbonat angidridni. Karbonat angidridda SPH gibridlangan atom mavjud emas. Mana karbonat angidrid. Karbonat angidridda sp gibridlangan uglerod bor, sp2 gibridlangan kislorod bor. Keyingisi chumoli kislota qo'shilgan metil spirtda eterifikatsiya reaksiyasi ekan. Eterifikatsiya reaksiyasi. Yaxshi. Hosil bo'ladi metil atsetat qo'shilgan suv. Metil atsetatda SPH gibridlangan atom bor. Demak, bular qaysi atomlar desa, bular metildagi uglerod va mana bu kislorod ekan. Y modda bu. Y moddada bor ekan, demak. Keyingisi Z modda. Z moddada ham bor SPH gibridlangan. Bu kislorod bo'ldi. Demak, bu Z da ham bor ekan. Y bilan Z ekan, demak Y Z. C javob. Demak, 10-chi savol ham sintezga bag'ishlanadi. 10-chi savol ham sintezga bag'ishlanadi. 10-chi savolda X moddani sulfoksida bilan qizdiribdi, CO bilan. Demak, suv hosil bo'libdi. X moddaga Y modda qo'shsalar, CNH2+2, ya'ni murakkab efir hosil bo'libdi. Va suv chiqibdi. Yaxshi. Bizaga mana 10-chi savolda aytishi bo'yicha, mana bu murakkab efir ekan, CNH2+2 va molar massasi 88 ekan. Demak, CnH2n O2 ya'ni 14n plus 32 88. N tenglik necha? N tenglik 4 ekan. Yaxshi. N tenglik 4. Va e'tibor beringlar, X modda X modda da bitta uglerod borligi ma'lum. O'z-o'zidan Y moddada 3 ta uglerod bo'ladi. X moddada bitta uglerod bor. X modda bitta uglerod bo'lsa, bu chumoli kislota degani mana. Yozamiz chumoli kislotani. H C O O H. Mana shu yerdan suvni chiqarib yuboribdi. Demak, is gazi bilan suv bo'libdi. Demak, bu chumoli kislota ekan. O'z-o'zidan chumoli kislotada bitta uglerod borligi ma'lum bo'lsa, murakkab efirda nechta uglerod bo'ladi? Murakkab spirtda nechta uglerod bo'ladi desa, spirtda 3 ta uglerod bo'ladi. Bu propil,
ko'rinishda bo'lishi mumkin. Yoki izopropil ko'rinishida bo'lishi ham mumkin. Shular asosida xo'sh, topadigan bo'lsak, Y quyidagilardan qaysi biri bo'lishi mumkin debdi. Y modda bu spirt ekanligi aniq. Demak, propanol 1 bo'lishi mumkin, 3. To'g'ri, mana propanol 1 bo'lishi mumkin. Propanol 2 ham bo'lishi mumkin. 4-inchisi mana. Propanol 2 ham bo'lishi mumkin. Propanol 1 va propanol 2. 3 bilan 4 bo'ldi, C javob ekan. Demak, o'nga C javob bo'ldi. Bir birinchisiga kelib qoldik. Bir birinchisi. Demak, 11-inchisi. Propen eng ko'p bilan necha litr vodorodni biriktirish mumkin debdi. Propen C3H6 birga 1 vodorodni biriktiradi. C3H 8 bo'ladi. Propen molar massasi necha o'zi? Xo'sh, propen 36 6 42, 42 bo'lganda 22.4 litr, 10 bo'lganda qancha bo'ladi deymiz? 224 bo'lingan 42 5.3 ekan. 5.3 litr, ya'ni C javob ekan. Bir ikincisiga kelib qoldik. 1ga 2 mol nisbatda glitserin va nitroksil ta'sirlashuvidan olingan organik moddani toping debdi. Yaxshi. Demak, 1ga 2 mol nisbatda glitserin bilan nitrat kislota reaksiya kirsa, trinitroglitserin hosil bo'lishi mumkin, agar mol miqdorida bo'lsa. Lekin bu yerda mol miqdorida emas, 1ga 2. 1ga 2 bo'lsa, ikkitasi almashgan bo'ladi, bittasi almashmagan bo'ladi. Mana shu ko'rinishda bo'ladi mana. Ana shuni molar massasini topishimiz kerak biz. Shuni molar massasini 182 bo'ladi. Gram taqsim mol. Demak, qaysi javob ekan? C javob ekan. 15 ni ishlaymiz. 15. Natriy sulfatining 25% eritmasida erigan moddaning tarkibida 14 Na elektron bo'lsa, ushbu eritmaga necha millilitr suv qo'shilsa, eritma konsentratsiyasi 5 marta kamayadi debdi. 25% eritmasida degan. Erigan modda qaysi modda? Natriy sulfat. Necha dona elektron deb aytgan? 14 mol elektron. Xo'sh, elektronlar sonini hisoblaymiz. Nechta? 70 ta elektroni bor ekan, qachonki bu 1 mol bo'lsa, ya'ni 142 gram bo'lsa, bizaga 14 ta debdi, 5 marta kamaygan. 28.4 gram yoki 0. Necha mol bo'ladi? 0.2 mol bo'ladi, yaxshi. Ushbu eritmaga necha millilitr suv qo'shilganda eritma konsentratsiyasi 5 marta kamayadi debdi. Xo'sh, demak, nima uchun konsentratsiya 5 marta kamayadi? Demak, bu yerda eritma massasi 5 marta ortgan. Eritma massasi dastlab necha edi o'zi? Dastlab eritma 28.4 bo'lingan 0.25. 28.4 bo'lingan 0.25. 113.6 gram edi. Demak, shu 5 marta ortganligi uchun konsentratsiya kamayadi. 113.6 ko'paytirilgan 5. Demak, ko'paytirilgan 5. 500 68. Delta M qancha qo'shilgan? Minus 113.6. 454.4 gram suv qo'shilgan ekan. 454.4 gram. Ya'ni A javob ekan. 15 ga bo'ldim. 16-inchi savolga kelib qoldik. 16-inchi savol. Xo'sh,
Xo'sh, 16-savolda havo ozonatordan o'tkazilganda uning zichligi 4% ga ortdi. Hosil bo'lgan aralashmadagi kislorodning hajmi ulushini toping debdi. Havo ozonatordan o'tkazilganda zichligi 4% ga ortdi. Demak, bizada kislorod bor edi, ozonga aylandi. Bir qism kislorod ortiqcha qoldi. Havodagi azot o'zgarishsiz qoladi. Faqat reaksiya birinchi holatda bor, qolgan holatlar reaksiya emas. Bu degani o'sha birinchi reaksiyada ham atomlar kamayib ketmayapti. Biror bir cho'kma yo'q. Dastlabki massa bilan keyingi massa teng. Massa teng bo'lgan holatda zichlikni ortishiga sabab bu gazlar aralashmasi umumiy miqdorining kamayishi. Chunki birinchi holatda 3 moldan 2 mol hosil bo'libdi. Qolganlarga qay bir gap. Demak, kamayish faqat mana shu yerga bor. Zichligi 4% ga ortdi degani zichligi 1.04 marta ortdi degani. Zichligi 1.04 marta ortdi degani. Demak, gazlar aralashmasining miqdori 1.04 marta kamaygan. Miqdor 1.04 marta kamaygan. Masalan, dastlab 1.04 mol bo'lsa, keyin qancha bo'lgan? 1 mol bo'lgan. Qanchaga kamaygan delta n? 0.04 molga kamaygan. 3 mol bo'lganda bu 2 mol bo'libdi. Qancha kamayish 1 ga? Bizaga 0.04 bo'lganda qancha kislorod reaksiyaga kirishyapti? 0.12 mol reaksiya kirishyapti kislorod. Dastlab kislorod qancha edi? Ya'ni 1.04 ning 20% qancha edi mana? 1.04 ning 20% 0.208 edi. Qanchasi reaksiya kirishdi? 0.12si reaksiya kirishdi. Qancha ortiqcha qoldi? 0.088 ortiqcha qoldi. 1 mol 100% 0.088 qancha desak 8.8% bo'ladi. C javob. Demak, bu nisbatan qisqaroq usul edi. Ana endi uzunroq usulga ishlaymiz. Xo'sh, yozamiz. Kislorod ozonlanib O3ga o'tdi. Kislorodning bir qismi ortiqcha qoldi, azot ham qoldi. Masalada zichligi 4% ga ortdi deb aytgan. Demak, molar massasi ham 4% ga ortgan bo'ladi. Molar massasi 1.04 marta ortgan bo'ladi. 1.04 marta ortgan bo'ladi. Shunda dastlabki molar massa bu havoku 28.8. Ko'paytirilgan 1.04. Molar massasi mana shuncha bo'lib qoladi. Ya'ni necha bo'lib qoladi? 29.954 bo'ladi. 52 bo'ladi. Endi dastlabkini 1 mol deb oldik. 28.8 gram dedik va kislorodni 0.2 mol dedik, azotni 0.8 mol dedik. Ortiqcha azot ham qancha bo'ladi mana bu yerda mana? 0.8 mol bo'ladi. Reaksiyaga kirishgan kislorod, mana buni tenglashtirib olaylik. Reaksiyaga kirishgan kislorod 3x bo'lsa, hosil bo'lgan ozon 2x bo'ladi. Dastlab kislorod 0.2 edi, 0.2 minus 3x bo'ldi mana. O'rtacha molar massaga tashlaymiz endi. O'rtacha molar massaga. Qay shuni o'chiramiz u, mana bunday qilamiz. Tenglik deymiz. 2x qo'shilgan 0.2 minus 3x qo'shilgan 0.8 tepaga. Tepaga 0.8 kelib chiqadi endi buni. Dastlabki massa qancha bo'lsa shuncha degani bu aslida. Mana chunki dastlabki massa 28.8, keyingi massa ham shu, massa o'zgarmaydi-ku. Ana shuni topishimiz kerak.
Xo'sh, 28.8 ni yana qaytib bo'lamiz 29.952 ga. Xo'sh, ana endi 2x, 3x. Demak, bu x edi. Xo'sh, bu bizaga 1 edi. Shundan ayiramiz 1 ni. Ayrılgan 1. 0.0384 ekan. Yaxshi. Ana endi 3ga aytganki, hosil bo'lgan aralashma degan. Xo'sh, shuni ko'paytiramiz 3 ga. 0.115 ekan. Bundan ayiramiz 0.2 ni. 0.0846 ekan. 0.0846 mol kislorod bo'ldim. Ozon, umumiy aralashma endi. Umumiy aralashma x ga kamayish bo'ladi aralashmada. Minus x bizga shuncha kelib chiqqan bo'lsa minus 1 bo'ladimi? Ya x bizga 0.384 kelib chiqdi. Minus 1. 0.96 16 100% bo'lsa bu qancha bo'ladi deymiz? Shunda 8.8% bo'ladi. Bu nisbatan uzunroq usul bu. C javob bo'ladi. 17-si. 13.9 gram temir 2 sulfat debdi. X mol suv. 86.1 gram suvda eritilganda temir sulfatni massa ulushi 0.076 ga teng bo'ldi. X ni toping. Xo'sh. Kristallik gidrat 13.9 gramida suv 86.1 gram. İkalasini qo'shsak eritmani massasi kelib chiqadi. 100 gram ekan. Va mana shu foiz aytilgan bizada 7.6% degan. Demak 7.6 gram bo'ladi temir sulfat. Temir 2 sulfat 7.6 gram ekan. Qolgani suv. Qancha qolibdi suvga desa, suvga tegishli bo'lgan qism 13.9 minus 7.6 6.3 qolibdi. 152 uni moliar massasi. 152 ga qancha deymiz? 126 bo'ladi. 126 ni bo'lamiz 18 ga. N tenglik 7 kelib chiqadi, C javob bo'ldi. 18 ga demak C javob bo'ldi. 19 C. Xo'sh. 20 V javob. 21-chi savol. Demak N ta A gaz qo'shilgan M B gaz hosil bo'ladi C gaz. Ushbu reaksiya tenglanmasi uchun to'g'ri reaksiya tezlik konstantasi 2 ga teng ekan. Reagentlarning konsentratsiyalari 2 ekan, tezligini aniqlang debdi. Yaxshi. Xo'sh. Bu yerda tezligini topishimiz uchun V1, K tezlik konstantasi A moddaning n-inchisi B moddaning m-inchisi bo'ladi. Yaxshi. Tezlikni birligini mol litr sekund deymiz. K ni birligi o'zi masala shartida aytilgan mana litr taqsim mol ko'paytirilgan sekund degan. Xo'sh, endi konsentratsiya, konsentratsiyani yaxshi bilamiz, mana ko'paytirilgan A moddaning ummoganda konsentratsiya mol litr. O'shani n-inchisi xo'sh, ko'paytirilgan B modda ham mol taqsim litr, buni m-inchisi bo'ldi. Yaxshi. Endi mana bu kasi bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi. Mol taqsim litr ko'paytirilgan sekund. Xo'sh, bo'lingan bo'ladi. Ko'paytirishga aylantirsak teskari bo'ladi-yu, mol ko'paytirilgan sekund taqsim litr bo'ladi.
Xo'sh, endi nimani o'zini yozamiz mana. Mol taqsim litr faqat n plus m inchisi deb yozamiz. Bu yerdan sekundlar qisqaradi. Xo'sh, nima qoldi? Molni molga ko'paytiramiz. Mol kvadrat, litrni litrga ko'paytiramiz, litr kvadrat. Bu degani mol taqsim litrni kvadrati tenglik mol taqsim litrni n plus m inchisi degani. Demak, xulosa shuki n plus m necha teng bo'lib kelyapti? N plus M 2 ga teng bo'libdi. Bu degani koeffitsient bo'yicha olsak N va M 1 ga teng degan xulosa kelib chiqadi. To'g'ri, buni shunchaki ko'r-ko'rona yozsak ham bo'laydi, lekin doimam 1 ga 1 chiqmasligi mumkin-da. Boshqacha koeffitsient ham bo'lishi mumkin. Ana endi yozamiz. A plus B hosil bo'ladi C tipidagi reaksiya ekan. Mana shu xildagi reaksiya ekan. Tezlik konstantasi aytilgan. Tezlik so'ralgan. Yaxshi, ana endi V1 topishimiz uchun K2 A moddaning konsentratsiyasi 2, uni birinchisi 2, uni birinchisi. Necha bo'ladi? 8 bo'ladi demak. Qaysi javob bo'lib? Cmi? Shunday bo'ladi. Demak, 22 ga A dedik, 23 C, 24 V, 25 40 gradusda, reaksiya 40 gradusda 40 minut davom etsa, harorat 20 gradusga ko'tarilsa, reaksiya qanday o'zgaradi debdi. Yaxshi. Demak, bu yerda 20 gradus ko'tarilsa, 2 ning ikkinchisi 4 marta tezligi ortadi, davom etish vaqti esa qisqaradi. Qisqaradi. Bu degani 4 marta qisqarsa 40 minutida 4 marta qisqardi. Necha bo'ladi endi? 10 minutda tugaydi. Dastlab 40 minut edi. Dastlab 40 minut edi, keyin 10 bo'ldi. Qancha? 30 minut oldin tugaydi. 30 minut avval tugaydi yoki. Ya'ni D javob bo'ldi. 26-savolda demak, A javob bo'ldi. Sababi reaksiya kirishayotgan kalsiy karbid bilan suvning massasi nisbati bu yerda aniq o'zgarmas bo'ladi. Keyin kalsiy gidroksidi bilan xo'sh, asitilenning massa nisbati ham o'zgarmas bo'ladi. 1 bilan 2 bo'ldi. A javob bo'ldi 26. 27. Qaysi tuzlar faqat kation bo'yicha gidrolizga uchraydi debdi? Kationni kuchsiz bo'lish kerak, anionni kuchli bo'lish kerak, kuchli kislotadan hosil bo'lgan bo'lish kerak. A javob bo'ldi. 28. Silindr shaklidagi davriy jadval. Shankurtova bo'ldi. 29. X modda quyidagilardan qaysiga to'g'ri keladi debdi. X modda. Xo'sh, ana endi e'tibor bersak bu yerda X modda. Mana kumush oksidini ammiakli eritmasi bilan X modda qo'shibdilar, kumush cho'kmaga tushibdi. Demak, bu aldegid guruh saqlagan biror bir organik modda bo'lishi kerak. Etanol aniq to'g'ri, bir to'g'ri. A glyukoza bu aldo spirt hisoblanadi. Aldegid guruhi bor unda. 1-3. To'g'ri. Endi asitilen ham to'g'riligi aniq 6 ham to'g'ri. Ha, yo, asitilenda cho'kma bor, lekin kumush emas. Bu yerda kumush emas. U kumush asitilenni cho'kma. Bu yerda faqat kumush degan ekan, maltoza bo'ladi, yaxshi. Bu yerda bitta narsa aytib o'tishimiz kerak. Disaxaridlar 2 ga bo'linadi. Qaytaradigan disaxaridlar bor va qaytarmaydigan disaxaridlar bor. Disaxaridlar 2 ga bo'linadi. Qaytaradigan va qaytarmaydigan disaxaridlar bor. Disaxarid mana 2 ga bo'linadi. Qaytaradigan va qaytarmaydigan. Nimani qaytaradigan, qaytarmaydigan? Kumush oksidlanmaganligini aytmasini. Xo'sh, qaytaradiganiga kiradi bizaga maltoza. Xo'sh, sellobioza, toza, laktoza,
qaytaradigan, qaytarmaydiganiga saxaroza kiradi. Saxaroza. Xo'sh, mana shu maltoza, kumushoq samaga letmasdan raysa kirsa, maltobion kislota hosil bo'ladi. Sellobiozadan sellobion kislota, laktozadan laktobion kislota. Bularni o'zi formulasi C12H22O11 da kumush oksidi amiak eritmasi bilan reaksiya kirsa C12H. Demak, H22O12 hosil bo'ladi, ikkita kumush cho'kadi. Umumiy holatda olganda bu yerda qaysi bo'lar ekan desa, bu yerda maltoza bo'ladi. Maltoza shuning ichiga bor demak. Shuning uchun 29-siga biza A javobni oldik. A javob bo'ladi. Ya'ni et Ha, maltoza 5 ha? Ha, D javob ekan. Maltoza 5. D javob ekan. Demak, etanol maltoza kiribdi, keyin glyukoza kiribdi. Qisqasi D javob ekan. Demak, 30-si temir 2 xil xloridlar tutuvchi 200 ml eritmaga cho'kma hosil bo'lishi tugaguncha natriy karbonat eritmasidan qo'shildi. Olingan cho'kma filtrlanganda massasi 22.3 tashkil etdi. Cho'kma xloroksida bilan ishlanganda gaz ajraldi. Boshlang'ich eritmadagi moddalar molar konsentratsiyasi toping. Temirni 2 xil xloridlar tutuvchi, demak, temir xloridga qo'shilgan natriy karbonat hosil bo'ladi. 2 mol natriy xlorid bilan temir karbonat cho'kmasi. Lekin temir xlor 3 qo'shilgan natriy karbonatda qo'shilgan suv ham bo'ladi. Bu yerda temir OH3 cho'kmasi bo'ladi. Temir OH3 cho'kmasi natriy xlorid va karbonat angidrid bo'ladi. Tenglashtirsak, xo'sh. 3 ta demak natriy karbonatni oldiga 2 ta temir xlorid, 2 ta temir gidroksid cho'kmasi, 6 ta natriy xlor gaz 3 ta ekan. Endi bu yerdagi mana shu cho'kma kislota deb aytilgan. Albatta bilamiz, temir karbonat bilan reaksiya kirishadi, xlorid kislota. Va shundan gaz chiqadi mana. Yo'q, mana temir xlor 2 bilan suv bo'ladi. Xo'sh, mana shu gazni bizaga 0.1 mol debdi. Demak, temir karbonat ham 0.1 mol ekan. Ya'ni siderit. Temir karbonat nechchi gram ekan? Molar massasi nechchi edi temir karbonatning? 56 qo'shilgan 60. 1.6 edi. 0.1 mol qancha bo'ladi? 11.6 gram. Umumiy cho'kma massasi 22.3 gram degani. Xo'sh, 22.3 minus 11.6. 10.7 gram ekan. Xo'sh, 10.7 bo'lsa molar massasi nechchi temir gidroksidni? 17 ko'paytirilgan 3 qo'shilganlik 6. 1.7 edi. Demak 0.1 mol ekan bu. Demak 0.1 mol temir xlor 2, 0.2 mol temir xlor 3. Ya 0.1 mol ha bu ham. 0.1 mol. 0.1 ga 0.1. Dastlab 200 ml bo'lganligi uchun molar konsentratsiyalar topsak bo'lamiz 0.2 ga. 0.5 bo'lamiz 0.2 ga 0.5. Qaysi javob bo'ldi? V javobmi?